Kadirli toshlar, Surxondaryo Qashqadaryo ahli. Xo'p, Surxondaryo viloyati ortilda Cheriz dehqonobod o'tib ketiladi. G'uzor, dehqonobod, Sherobod, Boysun, keyin xo'p. Tak, yana qanaqa tumanlar? Jarqo'rg'on, Sho'rji, Dinovgacha. Xo'p, zakaz olingan. Pechkamiz lishni olindi. Ertaga ertalab chiqadi. Ertaga 23-oktyabr Surxondaryolar bo'lsa, G'uzor, Dehqonobod zakaz qilishlaringiz mumkin. Yo'l-yo'lakka tashlab o'tiladi sizlarga. Xo'p, ikona pechkalar Qashqadaryo viloyati Shahrisabz tumanida ishlab chiqarilibdi. Original pechkalar. Xo'p, mana shu hobi bu Sherobodga taqlandi. 1352 ga patentisi, nimasi, xo'p, ustidan qo'yilgan gullari bilan Brindavoy IDS korxonasi tomonidan ishlab chiqarilayotgan ikona pechkalar. Materiallari 3lik, 2lik jinslardan bo'lyapti. Mana riflonni yangi kelgan materialimiz, riflonni material bu baquvvat, juda baquvvat material. Qorilari chiqib ketmaydi ko'mir o'tinga. Garantiyasini pechkalar, zaslonkalari, xo'p, lazerda kesilib, lista giplarga qayrilib yasalgan pechkalar. Do'stlar, choklari nima qilib qayrilgan mana idealni qilib. Bularda mana bu 1200 ml pechkalar hammasiga chegara xullas bezapas uchun qo'yilgan. Bunga pul qo'shilmagan. 1200 ning varianti. Faqat mana tojli variantlarga qo'shilgan xolos. Xo'p, karnay tushadi, turbasi turbadan qo'yilgan. Bunga bemalol karnay tushadi. Hozirlarda sotadigan karnaylar tushadi. Shunaqa pechkalar kerakbsa, ertaga bemalol aloqa qilsangiz mumkin. Videosida telefon raqami qoladi. Sog' bo'lsizlar. Bir shu joygacha ko'rganlar uchun bittadan like'ni bosganlar uchun qo'lini baraka topsin degan duoni qilib qo'yamiz.